Salon narxidan 21 million so'm arzoniga mana sizlarga 75 million so'mga, 6350 dollarga 2025, 8000 kilometr yurgan, стойкий holdagi Damas. Bu mashinani mana shu videoni срочный shunaqangi yangi Damas olaman degan odamga jo'natib qo'ying, qadrdon, kech qolishmasin, успеть qilib qolsin, layk bosib tarqatib qo'ying, qadrdon. Mana sizlarga 2025, 8000 yurgan, стойкий holatda turibdi mashina, bir joyda nuqsoni yo'q, пятно metnosi ham yo'q. Xudo xohlasa, mashinani hamma yo'g'i чётко, zo'r holatda turibdi. 75 million so'mga, 6350 dollarga, qadrdonlar, salon narxidan, yana aytaman sizlarga, 21 million so'm, 96 million salon narxi. Xo'p, bu ham счёт справка, hisob ma'lumot chiqqan. Bir qo'l minilgan, 8000 kilometr yurgan xolos mashina. 21 million so'm zarariga orqasiga berilyapti mashina. Срочно jo'natib qo'ying, qadrdon. Sizlarga Damas, xudo xolasa, 2025, 8000 yurgan, 75 million so'm, 6350 dollarga eng oxirgi qo'lga tegadigan narxi. Срочно shunaqangi Damas oqtab yurgan odamlarga jo'natib qo'yasizlar. Shunaqangi mashina bo'lsa, olib kelsalaring, xudo xolasa, narxini chiqarib sotishga, срочно sotishga bo'lsa ham, xudo xolasa, qo'yib yordam beramiz. Boshinglar bo'lmasa.